Necha litr suti bor? Ikkinchi bolasi. 7 ta 8 ta suti bor. Litr 8 litr suti bor deyapti. Bilan gaplashtirib qo'y. Ha. Telefon nomerini aytasizmi? 94lik. 94 kodi bilan. 745 745 94 90. 94 90 raqamlari. Yana yaxshilari bor, suti ko'plari. Telefon zo'rlarni tayib beramiz deyishyapti. Bo'g'ozliq otaga kirib kelyapti Ivan aka. Keyingi sigirimiz mana. 40 million so'm kam bor. Nechinchisiga bo'g'oz ekan aka bu? Uchinchi qoringa bo'g'oz ekan mana. 8 ta yutqazgan. Bular biri 30 ga yaqin. Biri 25 pil satroq edi. Narxini qancha aytasizlar? 40 million. 40 million so'm narx aytishyapti. Qancha so'rashdagi? 33 millionga berishmabdi mana aka. Telefon raqamlari 94 kodi bilan. 781 76 76. 781 76 76 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin mana. Necha oylik bo'g'oz dedingiz aka? 7 oy. 7 oylik bo'g'oz ekan. Ichkarini mana ko'ryapsizlar. Yurib syomka qilish juda qiyin. Yaxshiyam erta kunda kelganmiz, lekin odam ko'p mana. Yurishingiz mumkin. Ilojini boricha syomka qilishga harakat qilamiz. Hurmatli yigitlarimiz mana aka. Gigant sortlar mana 1.35 plus atrofida. Ikkala sotilib 91 million so'mga sotilibdi ikkala bo'g'ozni. Mana shuni so'rashga harakat qilib ko'raman. O'tish juda qiyin. 65 million so'm narxi aytishibdi. 9 oyga to'lgan bo'g'oz ekan. Qancha so'rab turishdi aka? 53 million so'mga berishmabdi mana ekan. Bo'ylari shu 1.35 plus atrofida. Telefon nomeri shart emas, sotamiz deyishyapti. Bu tomonga o'tish juda qiyin bo'ldi, qiynaldik, to'xtatamiz videoni. Xunajin qisirlar qatoriga o'tishga harakat qilib ko'ramiz. Kuzatishda davom etinglar. Kanalga yangi mehmonlar obuna.